Endi uspet qila olsam boraman, bo'lmasa erta boramanmi, qarayman. Holi bazaga borgancha baza ham uzoq. Bu ham yiqilib qoldi, yordamchi yo'q menga. Bir o'zim arang ustida darab kelyapti. Ya bitta yordamchi oling oxir. Chana qiling, chana, chana. Chana og'ir yukka o'tirib qoladi, tortib bo'lmaydi. Yordamchi olaman, shu yordamchi menga yaratgan yo'qda odam. Shunday, yordam sizga yaraydigan yo'q. Sizday odamni ona bir tug'adi. Onam mani zakaz bilan tug'gan. Manday odamni bilsa bala taylab yoray. Manday charchamayotgan odam bo'lsa-da, shunday odam tug'iladi desa, shu vaqt bala taylaydi. Otam to'kkandan to'k taylaydi. Onangizga otam ham temiryo'lga ishlab kelib so'gan ekanda qayroqda yopishtirib taylagan. Ay, xuligan bilan. Bitta gapimga eshitda. Ha. Bitta gapni eshit. Odamlar yolg'onda aytami, chindan aytami? Xotinim bala tayladi, tushib qoldi, falon bo'ldi deb. Ammo 7 oylik tug'ilganman ham o'lmayman-ku men. 7 oylik tug'ilgan o'lmaydi, ha. 7 oylikman, 7 oylik. Mana suvarkani menga qara, suvarkani temir bilan temirga yeritib yopishtirasan-ku. Ha. Mana shunday yerib yopishganman. Otam shunday yopishtirib taylagan. Gaplashamiz ukajon, bo'pti. Xo'p, mayli. Sog'lik, xo'p. Ertaga svarkaga keling. Bo'pti, xo'p. Belni baqasib keling.